Bunaqangi maraz, iflos, kimlar bilandir hamkorlikda ishlaydigan, onangni emgur, og'zingdan laxta laxta qoning kelgur odamlar borligini eshitgandim, lekin ishonmasdim. Qaranglar, mana kamera turibdi, пешеход ni olyapti. Дальше davom etamiz. 1, 2, 3, 4 ta mashina bechoralar oilasiga ziyon keltirib, 400 nechidir mingdan yeb qo'ydi. Endi mana bolaga e'tibor beringlar. Oppa, ko'ryapsizlarmi? Bitta joyda qotib turibdi. Hech narsa qilmayapti. Просто turibdi o'sha yerda. Пешеход da turibdi. Mashinalar bilan помех bo'lgan va nima qilyapti kelganda? To'xtadim, естественно. Shunda telefonni olib teskari qarab ketyapti. Buni bir повтор qilib ko'raylik, onangni ham ko'rdi. Qaranglar. Turibdi, turibdi. Hop! Hali hop, telefonni olib teskari qarab ketib yuboryapti. Endi buni qarang mana. Задний kameradan qaranglar. Mana. Hop, o'tdik mana. Teskari qarab ketib yubordi. Ha, og'zingdan laxta-laxta qoning kelgur. Bu videoga yurakchani albatta qizartirib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Albatta savobga qolasizlar. Yaxshi ham mani mashinamni kamerasi oldida, orqada, tepadagi sputnik ham oladi. Bunaqalarni приём i menga o'tmaydi, azizlar.